بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى ما مدى سورة بس قرآن معنى لارنا أرغان شلتا دوامي تامس بغنك أرغان إن شاء الله ونالتنش آيات دام باشلب o'tgan darsimizda birinchi oyatdan o'n beshinchi oyatgacha bo'lgan ma'nolarni bir qisqacha aytgan bo'lguvdik bu muborak surada alloh va taolo bizga asosan oxiratni eslatadi va alloh subhanahu va taolo odamlarni ta e, kuzatib turgan ekanligini bizni qalbimizga joylaydi buni bu narsa mo'min odam uchun eng muhim narsalardan haqiqiy mo'min bo'lish uchun odam haqiqiy e, ya'ni musulmon ollohdan qo'rqadigan bir jannatiy odam bo'laman degan odam birinchi o'rinda o'sha ollohga iymon keltirib oxirat hayotiga ishonib olish kerak ki odam hozirgi kundagi bizda <laughs> muammo nimada oxirat kuniga bo'lgan iymon yo yo'q yo juda ham suz o'sha mo'minman degan odamlarda ham oxiratga bo'lgan iymon juda ham suz bu surani rasululloh sollallohu alayhi vasallam nihoyatda ko'p o'qirdilar ko'p o'qirdilar jumalarda hayitlarda hatto ba'zi sahobiyatlardan rivoyat qilinadi men rasulullohni og'zidan yodlaganman qof surasini E, bizni tandirimiz rasulullohni tandiri bilan bitta edi degan ikki yilga yaqin qo'shni bo'lib bitta tandirda non yopib yashaganmiz o'shanda rasulullohni juda ko'p o'qiganlaridan og'zidan eshitib yodlab olganman de degan nimaga bu ko'p o'qilingan judayam ya'ni bu narsa juda ham odamni tarbiyasi uchun muhim narsa hozir bizga juda kerakli narsalar masalan e, ko'p gapiramiz biz bina ul umma haqida ya'ni ummat bino qilish haqida bunga andozasi rasulullohni siyratlari shuning uchun ham masalan fi siyra darslari nihoyatda muhim darslar ya'ni siyratni tushunish rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayot yo'llarini hayot yo'llaridan biz o'zimizga andoza olishimiz bu juda muhim narsa qanday qilib turib yigirma uch yil davomida shunchalik katta bir buyuk bir ummatni rasululloh yasab chiqdilar qanday eng johil odamlardan o'qish yozishni bilmaydigan odamlar edi Bucuda, adamlar, yani, bu juda ma'lumotli diplomli odamlar emas edi sanoqli odamlar qo'l bilan sanaydigan odamlar o'qish yozishni bilardi kim o'qish yozishni biladi desa ayt falonchi falonchi falonchilar biladi deyiladigan holatda edida hatto rasulullohni o'zlari ham ummiy edilar o'qish yozishni bilmasdilar endi rasulullohni ummiyligi ollohni bir xohishi bilan bo'lgan ya'ni ummiy holatda mana shunday gaplarni gapirayotganligi bu faqat va faqat vahiy bilan bo'layotganligini olloh ko'rsatish uchun rasulullohni ummiy bo'lishlarini olloh xohladi lekin boshqa sahobalar aksari ummiy edi oqish yozishni bilmasdi lekin qanday qilib turib o'shanday holatda masalan kiyimg kiyadigan kiyimi yo'q edi bitta kiyim bilan namoz o'qigan bitta kiyim bu deganiki pastiga ehromdey qilib o'rab olingan kiyim bitta kiyimda namoz o'qisa bo'ladimi deb so'ralinganda rasululloh kimda ikkita kiyim bor deganlar ya'ni bu degani atrof bu madinada aytilgan gap bu aksar odamda ya'ni bitta kiyim bo'lgan mana shunday holatdan qanday qilib turib rasululloh katta katta imperiyalarni yiqitadigan rasululloh vafotlaridan o'n yil o'tmasdan butun ikkita imperiya ham yiqildi rum va fors imperiyasi ikkalasi ham yiqildi butun mol mulklar hammasi madinaga bo'ysunadigan bo'ldi qanday mana shu yigirma uch yil davomida qanday rasululloh mana shu ummatni yasab chiqdilr Muhum, hazır, çakirimiz, çakirimiz. Kulelik, kulelik, kınladi, yani bu narsa biz uchun juda muhim hozirgi kunda biz hozir ummatni birlashishga chaqiramiz tarbiyaga chaqiramiz bir birimizga insof qilaylik rahm qilaylik birlashaylik ey birodarlar qancha majlislar qilinadi qancha tushuntirishlar befoyda bu qachon foydali bo'ladi oxiratga ishonsak foydali bo'ladi mana shu ma'noni bu surada muborak surada alloh Allah taolo bizga har xil <coughs> yo'llar bilan bizga tushuntiradi shulardan yana davomida kelyaptiki mana alloh taolo aytadi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد بز إنسان يرتك يعني بز يرتك يعني الله من يرتم دي إنسان الله يرتكن قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي sen men o'z qo'llarim bilan yaratgan narsaga nega sajda qilmading deb iblisga Ta alloh taolo aytdi ya'ni odam alayhissalomni alloh taolo ala o'z qo'llari bilan yaratgan va o'zini xos ruhidan alloh taolo puflab odam alayhissalomga ruh berdi ya'ni uni kayfiyati olloh o'zi biladi qanday qilganligini lekin odam alayhissalom yaratilgan paytda olmish ziro bo'lgan olmish siro eni o'n ikki ziro bo'lgan ya'ni hozirgi o' o'n qat o'n ikki qat imorat balandligicha bo'ladi yani odam alayhissalomni bo'yi shunchalik bo'lgan odam alayhissalomdan keyin uh, havo onamizni u kishini qaburg'alaridan olib yaratdi olloh va ikkalasidan keyin odamlarni ko'paytirdi v ko'p erkaklar va ayolar hammamiz o'sha odam otadan va momo havodan yaratilganmiz alloh aytyaptiki biz yaratdik insonni va biz uni nafsi nima deb vasvasa qilishini yaxshi bilamiz deyapti demak ala ala olloh o'zi yaratganini o'zi bilmaydimi insonni olloh juda yam yaxshi biladi nimalarni xohlaydi nima insonni isloh qiladi hozirgi kundagi mana shu din dushmanlari ular shior şiar, ko'targan shiori insof odamlarga bashariyatga bir baxt keltirish shiorlari bilan chiqadi har xil ko'rinishda go'yoki ular dinni bir zulm qiluvchi narsa deb tushuntiradi odamlarga aslida olloh va taolo insonni yaratdi va odamga nima foydali nima zarar bo'lishini olloh yaxshi biladi ya'ni olloh aytyaptikiinsonni nafsi nima vasvasa qilishini biz yaxshi bilamiz va biz uni bo'yin tomiridan ko'ra insonga yaqinroqmiz deyapti ya'ni biz yaqinroqmiz degani yani, bunda mufassirlar aytishganki farishtalarimiz yaqin ya'ni farishta har bir odamni ikkita yelkasida hozir har birimizni yelkamizda ikkitadan farishta turibdi o'ng yelkadagi farishta hasanotlarni yozadi chap yelkadagi farishta sayoatlarni yozadigan farishtalar mana shu olloh subhana va taolo insonni niyatlarini biladi farishtalar insonni ichidagi niyatlarini biladi hattoki insonni qalbida bir narsa hosil bo'lishidan oldin olloh uni biladi hosil bo'lgandan keyin bilmaydimi ichingizda yashirib qo'ygan narsani qanday qilib ollohdan yashirasiz qanday qilib olloh ko'rmasin deb olloh ko'rmayotgan joyga borib bir narsa qila olasiz insonni o'zi agar eng yaqin narsasi bo'yin tomiri bo'layotgan bo'lsa bu, bu, bu yurakka to'g'ri bog'langan tomir mana shu tomir eng insonni ya'ni uzilsa inson o'ladi birdan mana shu tomirdan ko'ra biz yaqinmiz degani insonni o'zidan ko'ra biz unga yaqinroqmiz insonni o'zi hali nimani o'ylamoqchi bo'layotganligini ham olloh biladi va buni insonga berkitilgan farishtalar buni biladi insonni ichidagi niyat nima niyatda qilganligini farishtalar biladi uni yozib qo'yadi mana bu narsa ya'ni bu o'ylab qarasa odam nihoyatda odamga bir yaxshi bir iymonni asosini nima shakllantirib beradi ya'ni uni ikkita farishta o'ng va chap tarafidan o'tirgan holatdagi ikkita farishta unda sobit turgan paytda yatalaqqo degani ya'ni yahuz yani ya va yasbut ma'nosida insonni o'ng yelkasida va chap yelkasida ikkita farishta sobit turadi anil yamin va ani shimali qoid ya'ni anil qoid va ani shimali qoid degani yani o'ng yani, tomonida bittasi turadi chap tomonida bittasi turadi ma'no shu siyoqil kalomda o'zi qoid ikkita ekanligi tushunarli anil yamini qoid va ani shimali qoid degani o'ng tomonida o'tiradi bitta farishta chap tomonida bitta farishta turadi demak alloh olloh va taolo biz unga yaqinmiz deganni ma'nosi yo farishtalar ma'nosida yoki ba'zi mufassirlar biz yaqinmiz degani ya'ni ilmimiz bilan yaqinmiz men ilmim bilan bilib turaman degani bundan hulul e'tihod aqidasi chiqmasin ya'ni hulul e'tihod degani nima degani olloh shu dunyoda odamlarni ichida yuradi degan e'tiqod bu nasorolarni e'tiqodida alloh va taolo o'zini ba'zi xalqini ichiga olloh kirib oldida mana isoni va maryamni jasadida olloh yuradi deydi iso alayhissalomni jasadida olloh taolo yuradi deydi mana bu hulul va ittihodni bir turi undan ham battari botiniylar aqidasi musulmonlarni ichidan chiqqan musulmonligi umuman asorati ham qolmagan bir toifalar o'tgan o'tmishda ular botiniylar toifasi deyiladi ularni e'tiqodi bo'yicha alloh taolo butun xalq bilan birlashgan deydi borib borib ya'ni oxiri qaraganda xoliq bilan maxluq bitta narsa ekan degan narsaga chiqqan bu haligi haqni topamiz degan odamlarni ko'pi mana shu haqni topdim degan paytda mana shu tushunchaga yetib borgan nimaga yetib bording desa haq ya'ni xalq bilan xoliq bitta narsa ekan degan haq xalq bilan xoliq bitta narsa ekan hech qanday bu yerda bir biridan farq yo'q ekan degan vujudil ka vujudil xoliq ya'ni mahluqotlarni vujudi xoliqni vujudi bilan bir xil bu aynan o'sha dahliylarni bular tabiat qonuni degan gaplari tabiat deb ular tabiat degan botiniylar o'shani olloh degan tilida olloh deydi lekin nima olloh u desangiz olloh hamma narsa deydi sen va men va butun vujud olloh deydi, deydi. Bar bar bu narsani olimlar tushunmaydi lekin deydi borib borib o'sha ilm o'sha joygacha yetib borgan bu hulul va ittihod aqidasi alhamdulillah hozir bu narsalardan asor qolmadi yo'qolib ketdi bu bu olloh va taoloni katta bir fazli bo'ldi men doim bu narsani xursand bo'lib eslaymanki hozir biz yashaydigan aynan zamonamiz sunnat zamonasi bo'lib qoldi haq zamonasi bo'lib qoldi haq e'tiqod odamlar avom odamlarda ham haq e'tiqod bor ya'ni bunaqangi bu bobag'ir bu narsalar odamlarga singmaydigan bo'lib qoldi alhamdulillah bu alloh taoloni katta bir bizga xohlagan bir yaxshiliklardan biri ana shu hulul e'tiqodda alloh taolo xalqni ichiga kiradi degan e'tiqod bor buni bu aqidani yo'qotish uchun alloh taolo qur'onda bir qancha o'rinda suastava alal arsh deb tushuntirdi de alloh taolo arshni ustida deb ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam bitta bitta aytib berganlar yer bilan osmon o'rtasida besh yuz yillik masofa bor deganlar va birinchi osmonni qalinligi hozir mana shu şey bizga ko'rinib turgan birinchi osmon bu bu yulduzlar hammasi birinchi osmonda biz bu dunyo osmonini yulduzlar bilan bezadik degan Osman, birinchi osmon birinchi osmonni qalinligi besh yuz yillik yo'l deganlar ikkinchi osmon bilan birinchi osmon o'rtasidagi masofa yana besh yuz yellik yo'l birorta joyda ochiq joy yo'q illo farishta bilan to'la to'rt barmoq qo'ygilik joy yo'q ekanki illo farishta bilan to'la va bu bizga ko'rinib turgan osmon faqat gazdan iborat narsa emas bu bu jism bu ko'rinib turgan osmon jism va buni eshiklari bor bunga hech kim beruxsat o'tolmaydi oldin shaytonlarga ruxsat berilgan osmonga chiqib o'tiradigan joylar qilib olib mana jin surasida aytadi biz oldin osmonga chiqib olib turib farishtalarni gaplarini eshitish uchun o'tirib olib turib o'tiradigan kursilar o'tiradigan joylar qilib olgandik endi kimga quloq solaman deb borsa yulduzlar bilan urib tashlayapti şey yani, degan nima bo'ldi ekan deb shaytonga aytganda de, shayton aytganki bir yangilik bo'lganga o'xshaydi aylaninglar qani yerda bir o'zgarish bo'lganmi deb hammasi yerni izg'ib hamma joyga aylangan bir to'dasi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qib turgan paytlarida kelib rasulullohni qur'onini eshitib qolganda keyin ana shu o'zgarish degan payg'ambar keldi rasulullohga vahiy yuborilgandan boshlab osmon eshiklari yopilgan ungacha osmon eshiklari jinlar uchun man qilinmagan shuning uchun kohinlik sehrgarlik juda ham rivojlanib ketgan kohinlarga farishtalarni gapini yetkazish judayam ko'p bo'lgan oldin rasulullohga vahiy kelganda osmon eshiklari yopilgan endi ular bitta yarimta farishtani gapini o'g'irlab eshitib qolishi mumkin illa man ya'ni bitta ikkita gaplarni farishtani gapini eshitib qolsa masalan farishtalar aytadiki alloh taolo hukm qildi falonchi odamni joni olinar ekan falon kundan keyin masalan o'sha farishtalarni gapini jinlar eshitib qolsa agar pastdagisiga aytib ulgurib qolsa ulgurdi bo'lmasa uni o'sha zahoti bir yulduz kelib urib tashlaydi mayda mayda qilib ekan urib lekin o'sha o'zi mayda bo'lib ketsa ham tagidagiga aytib ulgurib qolsa pastga ketar ekan gap shu bilan shu ana shunday bir birini ustiga chiqqan holatda jinlar yelkama yelka bo'lib osmonga chiqib eshitib xabarni polchini qulog'iga xuddi varankada suvni qultiratib qu'yganday qulog'iga quyadi keyin polcha uni bittasiga to'qson to'qqizta yuzta yolg'on qo'shib gapiradi ichidagi polchini gapidagi haq chiqib qolgan joyi o'sha joyi shuning uchun unga aldanib qolish kerak emas musulmon odam bu narsani yaxshi bilishi kerak bo'ladi g'oyibni hech kim bilmaydi ya'ni g'oyibni hech kim polchi ham bilmaydi polchi o'zini qachon o'lishini ham bilmaydi ana bu narsani yaxshi tushunmagan odamlar polchini oldiga boradi g'oyibni ilmlarini so'rab ular bularni aldab pulini olib bekordan bekorga kofir bo'lgani qoladi xullas osmonni aytayotgandik osmonni qalinligi va birinchi osmon bilan ikkinchi osmonni masofasi ikkinchi osmon ham qalinligi shuncha keyin undan keyin yana masofa shuncha yettita osmon bor ana shunday yettita osmonni ustida tepasida suv bor suvni uh, kursi bor suvni ustida uni tepasida arsh bor degan arsh xuddi maxluqotlar uchun ana shunday qubbaday deb rasululloh qo'llarini gumbazdek qilib ko'rsatganlar arsh varh degan alloh taolo arshni tepasida arsni tepasida o'tiribdi arsni olib tashlasa olloh tushib ketadimi degan bir ahmoqona gaplarni o'ylamaslik kerak odam olloh va taolo xalqidan ajralgan xalqiga hech qanday ehtiyoji yo'q olloh arsni yaratishdan oldin ham bor edi huval avval alloh taolo avvalgi zot undan alloh taolodan keyin boshqa hamma narsa maxluqotlar mavjudotlar yaratilgan shu jumladan arsh ham olloh taolo uni yaratgan shu jumladan lavhul mahfuz ham hamma narsani alloh taolo yaratgan lekin qachon yaratgan uni biz ilmiy ollohni huzurida uni qachon yaratgan ollohni o'zi biladi alloh taolo osmonlar <laughs> va yerni yaratdi olloh mana shu arsni tepasida hamma aqida kitoblarda aytilinadiki olloh xalqidan ajralgan bu nima uchun aytilnadi bu gap hulul ittihod aqidasi kirib qolmasligi uchun aytilnadi olloh taolo bizni ichimizda o'tiribdi yerda yuribdi deb tushunmaslik kerak alloh taolo bir yigit sur'atida yerga tushib har yilda arafa kunida bir yigit suratida yerga tushib yuradi uni ko'rgan odam ollohni ko'rgan bo'ladi deb ba'zi aynigan sufilarda shunaqa aqida bor bu hulul etiqod aqidasi olloh arshni yuqorisida degani xalqidan ajralgan degani ollohni arshni yuqorisida deyish olloh subhana va taoloni ulug'lash uchun allohni aliyul ala al mutaal sifatini ismlarini isboti bu olloh taoloni ala mana sabbihisma robbikal ala al a'la al degani alloh taolo oliy ham sifatda ham zotda oliy zoti oliy degani olloh subhanava taoloni o'zi yuqorida hamma mavjudotlardan yuqorida olloh osmonda degani yuqorida degani osmonda desa osmonni ichida degani emas bu olloh fissama degan oyatlar alal arsh istava bilan qo'shib tushuniladi alal arsh istava qur'onda yettita o'rinda kelgan kelganv alal arsh alloh taolo arshni yuqorisiga ko'tarildi degani xalqni eng kattasi arsh bo'lsa eng katta mavjudot arsh bo'lsa olloh arshdan tepada rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatda aytganlarki hadisda yettita osmon va yerlar kursini oldida xuddi cho'l joyga tashlangan bitta halqaday halqa degani ka halaqatin filfalat halaqa degani xuddi haligi sovut urushda sovut kelganda halqalari bo'ladi sovutni ana shu halqaday bo'ladi uzukdan ham kichkina narsa ana shu osmonlar va yer kursini oldida bitta halqaday bo'ladi kursi arshni oldida xuddi shunday bo'lib qoladi endi o'zingiz o'ylab ko'ring yer osmonni birinchi osmonni oldida yerni hajmi qancha qancha uni hajmini nisbati yo'q uni milliard milliard milliarddan ham biri deyolmaymiz yer shunchalik masalan yulduzlarni qarang birorta joyda ochiq joyda ko'rmaysiz shunchalik katta bir qudrati bu katta mavjudot ana yani shu yer va bizga ko'rinib turgan bu birinchi osmon bu ikkinchi osmon bor uchinchi osmon bor undagi farishtalar qancha bir katta qudrat katta narsa bu bizni aqlimiz bg'or qilmaydi bizga qanday xabar kelgan bo'lsa shunday ishonamiz chunki bizni qudratimiz bizni kuchlarimiz cheklangan ko'zimiz qaygachadir ko'radi u ko'rmaydi qulog'imiz qanchadir joyda eshitadi u yog'ini eshitmaydi o'shanday aqlimiz ham qayergachadir boradi boradiuyog'ini aql bor qilmaydi unga shuning uchun ham xabardi qanday kelgan bo'lsa o'shanday ishonamiz biz lekin mana ko'zimiz ko'rib turgan narsa juda katta qudratni ko'ryapmiz biz, biz. mana shu narsani olloh subhanava taolo bir qancha o'rinlarda bizga eslatadi ya'ni mavzumiz yoqqa ketib qoldi nimadan e, ya'ni ilayhi min hablil varid biz insonga bo'yin tomiridan ko'ra yaqinroqmiz degani alloh taolo ilmi bilan yaqin degani olloh insonlarni oldiga tushib o'tiribdi degani emas bu alloh olloh va taolo odamlarni ichiga tushib o'tiribdi degan aqida bu hulul ittihod aqidasi bu botil aqida bu aqidani tutgan odam olloh arshni ustida degan yani, oyatga kofir bo'ladi yana bitta narsa shu mavzuni chekib kuy, qo'yamiz shu bilan uh, ya'ni bu hammamiz uchun agar tushunib olsak foydali ilm bu qur'onda kelgan narsalar qur'oni sunnada bo'lsin o'zi umuman mutashobih narsalar bor mutashobih degani nima degani mutashobih degani ikkita yoki ikkitadan ko'p ma'noni ehtimoli bo'lsa mutashobih deyiladi ikkita hozir masalan shu yerdagi mutashobih va nahnu ilayhi min hablil varidda nahnu kalimasi biz degani ko'pchilikni de aytyaptimi yo o'zini aytyaptimi olloh ikkosi ham ehtimol ikkosi ham ehtimol ko'pchilikni ham ehtimoli bor yoki men deyotgan bo'lishi ham mumkin o'zi arab uslubida o'zbek tilida ham bor narsa so'zlovchi o'zini ulug'lash uchun biz deb gapiradi masalan bizn tilimizda ham bor aytamizki buni kim qildi desa biz qildikda buni deymiz ya'ni men qilgan bo'lsam nima deyman mana stolni men yasadim masalan o'zim qildim kim qildi buni desa biz yasadikda de buni deyman ya'ni biz deganim nima degani bu men degani nima uchun biz deyapman men demasdan o'zini ulug'lash uchun aytyapti bu uslub bu o'zbek tilida ham bor arab tilida ham shunday nahnu nahnu inna nahnu nazzalna zikro biz zikrni tushirdik inna anzalnahu fi laylatil qadr. biz qur'onni laylatil qadirda tushirdik inna degan gaplar arab tilida biz nahnu degani biz degani mana yani, bu mutashobih ya'ni so'zlovchi o'zini ulug'layaptimi yoki so'zlovchi ko'pchilikmi ikkovi ham ehtimoli bor ulug'layotgan bo'lishi ham şey mumkin ko'pchilik ehtimoli ham bor ana yani, shu ehtimollik narsa nima deyiladi mutashobih deyiladi ahli sunna val jamoani yo'li mutashobihni muhkamga qaytarib tushunish kerak endi alloh taolo ko'pchilikmi degan narsada bu mutashobih bo'lib qoldimi muhkamda nima deb kelyapti qulhu allohu ahad va hahu vahid va ma min ilohi illalloh nechta işte o'rinda kelgan yani? la ilaha illahu allohu la ilaha illahu al hayyul qayum alloh taoloni yolg'iz iloh ekanligi qulhu allohu ahad bu muhkam bu muhkam nima degani ehtimoli yo'q degani muhkam degani hech ehtimol yo'q mixlangan narsa degani de u boshqa ehtimol botil uni u yog'idan buyog'idan qilinmaydi shuning uchun ham qur'onni sifati الله تعالي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. باطل أنه يأخذنا بأخذنا مكلا باطل نأخذ ما قصد رد أن أبو عمرو قارئنا على كي يبترب معتزلي كي فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه كلمه ربه ده o'sha uh, uh, va kallama allohu musa taklima oyatida va kallama allohu musa taklima o'shanda haligi qoriyga aytganki abu amirga alloha musa taklima deb o'qing degan ya'ni nima degani bu ollohga muso gapirdi bo'ladi <coughs> va kallama alloha desa mana tolib ilmlar biladi buni arab tilida kallama alloha deb lafzi jalalarn agar mansub qilinsa gapiruvchi muso bo'ladi ya'ni muso ollohga gapirdi bo'ladi nima uchun bunday deyapti chunki mutazililar aqidasida olloh gapirmaydi deydi qur'onda ochiq kelyapti va kallamallohu muso olloh musoga gapirdi olloh musoga gapirdi deyapti <laughs> mutazililar o'shani endi burishga nima qilib turib hatto ba'zilari qur'ondan mana shu joyni o'chirib tashlash kerak degan yani. chunki burishni iloji yo'q u kishi abu amur aytganki bo'pti mayli men buni sen aytganday o'qiy lekin boshqa joyda mana falamma jaa musa va kallamahu robbuhu buni qanday o'qiymiz degan kallamahu robbuhu robbisi unga gapirdi buni o'zgartirib bo'lmaydi haligi odam jim bo'lib qolgan ya'ni ahli sunna va jamoa aqidasi nimasi yo'li shuki mutashobih bo'lgan narsalarni muhkamga qaytaramiz olloh taolo oyat nozil qildi minhu ayatu muhkamat ayat ya'ni qur'ondan ba'zilari muhkam oyatlar hunna ummul kitob u kitobni asosiysi qur'onni asosiysi muhkamatlar va u uoru mutashabihat va yana bu yoqda boshqa mutashabiotlar bor mutashabihotlarga ahli botillar unga tarmashadi qalbida fitna zayxi bor bo'lgan odamlar mutashobihga osiladi shulardan biri i̇nna nahnu zikra, inna qadr. biz degan joylarni nasoralar aytganki olloh biz aytganimizdek olloh bitta emas ko'p mana qur'onlaringda ham aytyapti biz biz deb aytyapti degan abu biz degan joyini biz nima deb tushunamiz ulug'lovchi mutakallim ya'ni gapiruvchi o'zini o'zi ulug'lash uchun aytyapti nima dalil bilan aytamiz chunki muhkamga qaytaramiz muhkamda qulhu allohu ahad va ilahukum ilahu vahid va ma min ilahi illalloh la ilaha illahu qancha o'rinlarda keldi <laughs> mana bu ahli sunna va jamoani yo'li <laughs> <laughs> shuning <laughs> uchun ham alloh taolo aytdiki botil uni oldidan ham orqasidan ham kelaolmaydi dedi hech bir joyga buradigan joy yo'q va xuddi shunday o'nzilal qur'anu ala sabati ahruf degani ham shunday qur'on yettita harfda hosil bo'ldi bu yettita de harf degani yetti xil o'qilingan yetti xil vajhi bilan o'qishga ta alloh taolo ruxsat berdi rasulullohga o'qib berishga bu saba aqirot emas bu hozirgi ba'zilar tushunadi tolib ilimlar saba qrot mana shotibini yiqqan saba qrot mutavotira deb tushunadi unday emas ya'ni rasulullohni zamonlarida o'zi gapirilib turgan shevalar bo'lgan qurayish lahjasiga o'xshagan yoki boshqa lahjalarga o'xshagan bitta narsani yetti xil aytib berishdi rasulullohga olloh ruxsat bergan yetti xilga ruxsat bergan nima uchun odamlarni qalbiga bu o'rnashishi uchun va odamlar uni mana bu ma'no ekan deb bu yoqqa tortib ketib qolmasligi uchun qayerda agar bir mutashobih ma'nosi chiqsa botil ahli o'sha joyga nima qiladi qarmashadi mana aytyaptiku deb tortadi de. o'sha tortgan paytda mana dan bitta muhkam keladida shunday uni mixlab qo'yadi shuning uchun ham muhkamni hunda umul kitab dedi de de. ya'ni muhkamlar bular kitobni de, asosiysi dedi de. um degani asosiy degani butun atrofdagi narsalar o'shani atrofida o'shanga markazlashadi degani de masalan makka ummuqiro deyilgan yani. nima de uchun o'sha atrofdagi barcha qishloqlar makkaga qarab turib makkaga markazlashadi o'sha yerga keladi hamma oqib mana shu jihatdan ummulqiro bo'ldi xullas ya'ni olloh subhanava taoloni aytgan so'ziki biz unga bo'yin tomiridan ham yaqinroqmiz degani ikki xil ma'nosida tushuniladi bittasi farishtalar yoki bittasi ikkinchi nima ma'noda biz degani men degani ularga yaqinman degani ilmim bilan yaqinman degani alloh taolo odamlarni bilishi bilan kuzatib turishi bilan odamlarga o'zini bo'yin tomiridan ham ko'ra yaqinroq ikkita farishta uni o'ng va so'l taraf o'ng va chap yelkasida farishta turadi sobit turadi biror bir gap gapirmaydiki illa oldida kuzatuvchi hozir hoziru nozir turadi atid degani hozir degani roqib kuzatuvchi ya'ni hech g'aflatda qolmaydi uxlab qolmaydi boshqa narsa bilan chalg'ib qolmaydi uxlamaydi ular farishta hech qachon uxlamaydi ovqat yemaydi hojat degan narsa yo'q bir narsaga chalg'ib qolish degan narsa yo'q uni ishi dardi ishi nima sizni ishingizni yozish bilan har bitta odamga ikkitadan farishta hozir shu yerda shuncha odam bo'lsa nechta farishta bor masalan har bitta odamga ikkitadan farishta bunga biz iymon keltirdik bunga mana bu narsani biz <laughs> yaxshi tushunmoqligimiz kerak yaxshi o'ylab hatır, ya'ni xotirimizda jamlamoqligimiz kerak mana shu narsa bizga iymon beradi ana buni yaxshilab o'ylagan odam gunoh qiladimi agar siz xoli qolsangiz hech qachon xoli qoldi demang sizga olloh taolo tarafidan roqibun atid turibdi yelkangizda mana kamera turibdi deysa kuzatuvchi kamera mana kamerani hammani kameraga hamma olib turibdi desa o'shanga yarasha ish qilasizmi albatta kamera turib chunki kameraga iymon keltirdingiz siz ammo yelkangizdagi ikkita farishtaga iymon keltirdik deydi de odam lekin amali iymon keltirgan odamni amalini ko'rsatmaydi agar bunga iymon keltirgan haqiqatda iymon keltirgan odam bo'lsa bu odam hamma hech kim yo'q paytda yomon kino ko'rmaydi b haligi <laughs> bir shayx nima yoqub aytar edi misrdagi sen kechqurun ko'rayotgan kinolaringni olloh ko'radi deydi uyga kirib olib turib ustingdan quflab turib telefonni ochasanku deydi ana shunda olloh ko'rib turibdi seni deydi ya'ni raqibu atid farishta hammasi yozyapti bu narsani ma birorta bir so'z og'zizdan chiqdi yozadi imom ahmad kasal bo'lib o'sha o'lim to'shagida kasallikda yotgan paytda inqillagan ekan ya'ni, yani kasal odam inqillab ovoz chiqarganda u kishiga aytilgan ekanki ibn kaysan aytdiki farishtalar odamni ingraganini ham yozar ekan deganda shunda to'xtab qolgan ekan shunchalik o'sha gapim de yozilmasin deb o'g'li o'yinga ruxsat so'ragan paytda imom ahmadni o'g'li o'yinga boraymi deb ruxsat so'raganda o'yinga boraver demas ekan farishtalar o'yinga bor deb yozib qo'ymasligi de uchun agar o'g'li o'yinga ruxsat so'rasa indamas ekan o'g'li ham tushunar ekan ruxsat bo'ldi deb ketaver ekan bor demas ekan shunchalik so'ziga e'tibor bergan odamlar bo'ladi oyoq kiyimi o'sha yirtilib titilib ketgan oyoq kiyimi bo'lgan shogirdlari taqsir bitta oyoq kiyim olaylik deganda oz qoldi o'zi yetib olamiz <laughs> degan masofa o'zi oz qoldi degan ya'ni oxirat shunchalik ko'zini oldida turgan odamlar bo'lgan mana bu narsa tarbiya bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam yosh bolalargacha mana shunday tarbiya berganlar mana bu tarbiyani biz birinchi o'rinda shu tarbiyalar bilan tarbiyalanaylik o'zimiz ana undan keyin biz tarbiyachi bo'lamiz boshqalarga mana bunday bo'lsa keyin odamdan bir yaxshi shaxsiyotli odam chiqadi siz qanday masalan ko'ringan bo'lsangiz hozir ko'rinishingiz qanday bo'lsa ichingiz ham shunday bo'lsin mana bunda odam xolis sodiq muxlis odam mana shunday bo'ladi rasulullohni tarbiyasi uzoq yillardagi tarbiyasi mana shuni ustiga qurilgan bo'lgan shuning uchun ham bu suralarni bu oyatlarni rasululloh sollallohu alayhi vasallam juda ham ko'p o'qiganlar farishtalar haqida o'ng va chap tarafda turadigan farishtalar haqida juda ko'p asarlar kelgan ko'p xabarlar kelgan bular haqida e, ba'zi xabarlarda aytilinadiki o'ng yelkadagi farishta chap yelkadagi farishtaga xo'jayin deyilar ekan ya'ni o'ng yelkadagi farishta savob amalni yozadi chap yelkadagi farishta gunoh amalni yozadi gunoh amalni qilsa yozaman desa bu farishta aytar ekan to'xtab tur tavba qilar balkim derar eka to'xtab turib tavba qiladibi tovba agar tavba qilmasa keyin yozar ekan ya'ni bu odamni og'zidan nima chiqsa oyatni zohiri shuni ko'rsatyapti nimaki so'z gapirdilai roqibun atid farishta uni oldida hoziru nozir bo'ib turadi farishtalar o'zi juda ham ko'p hozir ilm majlislariga keladigan farishtalar bor qaysiki bir qavm bir majlisda o'tirib ollohni kitobini dars qilib uni o'zaro o'rtalarda zikr qilib xuddi shu majlisimizday o'tirsa mana shu majlisni aylanib izlab yurayotgan farishtalar bor ekan xalqa bo'lib turib odamlarni o'rab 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 osmongacha chiqar ekan farishtalar ko'pligidan olloh taolo o'zi bilib turib so'rar ekan nima bo'lyapti bu yerda desa seni bandalaring seni zikr qilyapti deb <laughs> ana bu narsa olloh subhanava taolo ularga sizlar guvoh bo'linglarki men ularni kechirdim der ekan mana shuncha farishtalar bor yelkamizda farishtalar bor oldimizdan orqamizdan asrab yurayotgan farishtalar bor insonni oldi va orqa tarafidan asrab yurayotgan ollohni amri bilan asrab yurayotgan farishtalar bor odamga qancha kelayotgan balolarni olloh asraydi farishtalar bilan asraydi mana bu narsani bizga qancha qancha xabarlarda aytilingan bunga ishonishni o'rniga bir kinodagi narsaga ishonadi odam osmondan bitta yulduz kelyapti uni amerika qaytarish payida kino shuni nimasida masalan bir yulduz kelyapti qanchadir vaqtda yerga yetib keladi bu yoqdan bir ofisda odamlar ishlayapti bir zamonda kofeni ichib qoladi diqar chaqir chaqar chaqar kompyuterda terlab ketgan u bir ko'rsatadi vi uchib kelyapti bu yana qilyapti bu yoqdan bir bog'chada bolalarni o'ynab yurganini ko'rsatib qo'yadi ya'ni bu deganiki odamlar g'ofil bemalol yashab yotibdi manadan balo kelyapti amerika uni g'amida qaytarishdi sizlar bo'lsa bemalol yashab o'tiribsizlar kimni fazli bilan yashayapsizlar deganida bu oxiri bo'lmay qoldi deydi boshqa bo'ladi simi uzilib ketadi svet o'chib qoladmi nimadir bo'lib ulab nimadir bo'lgandan keyin bittasi bitta tochkani bosib deb yerdan o'tib ketib qoladi kino tugaydi shu bilan ya'ni u hofiz deb ko'rsatyapti amerika hofiz odamlarni saqlab turibdi deb bu kinoni ta'siri juda yam katta mana shu bilan inson qalbida bu davlatga nisbatan kimlargadir nisbatan juda ham ulug'lavorish tuyg'usi paydo bo'ladi odamda nega biz olloh subhanava taolo shuncha xabarlarda aytdi biz qilib turibmiz osmonlar va yerni olloh ushlab turadi u qayerga ketadi bo'lmasa yer hozir fazoda qanday ketyapti qanday turibdi bu hech o'ylab ko'ring bu katta yerni shuncha katta og'irlik katta atmosfera mana shuncha katta tezlikda shuncha aylanishda quyosh bilan quyosh atrofida o'zini atrofida quyosh bilan birga butun galaktika sayr qilishi shuncha katta ming kilometr tezlikda uchib ketishni o'zi bo'ladimi buni ya'ni bunda hayot qaynayapti hozir mana shu ketishda mana shu narsaga işte. yani odam o'ylab qarasa mutlaqo olloh subhanava taoloni qanchalik qudratli ekanligini biladi sakrotul vaja bil mti alloh taolo aytadiki o'lim talvasasi haq bilan keldi ya'ni bu haq kelishi haq bo'lgan narsa bu hammamizni boshimizda bor bo'lgan narsa bugundir ertadir yoki qachondir bu aniq boshimizga sakratul movut keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki innalil la aytganlarkimvtsakarot o'limni sakarotlari bor degan ya'ni o'limni talvasalari o'limni og'irligi bor deganlar oysha onamiz aytar ekanlar men qiynalib o'lgan odamni ko'rganimda shu mo'min kishini amali yaxshi emasmikan nega qiynalib o'ldi deb o'ylab qolardim <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni qo'limda bag'rimda jon berdi rasulullohni qiynalganlarini ko'rib boshqa mo'min odamlarga hechgu gumon qilmay qo'ydim degan ya'ni o'limni qiyinchiligi bo'ladi rasululloh shunchalik qiynalganlaridan peshonalaridan terlari oqib qiynalib turganligini fotima onamiz ko'rib yig'laganlar shunda rasululloh aytgan ekanlarki ey qizim otangga bugundan keyin qiyinchilik bo'lmaydi degan ya'ni bugundan keyin bugun oxirgi qiyinchilik ya'ni o'sha kuni vafot etsalar o'shandan keyin buyog'i rohat bo'ladi degani ya'ni o'lim yani nimasi sakarotul mout bu hammani boshida bo'lgan narsa haq bilan keladik bu sen qochib yurgan narsa shu tahid degani bu sen qochib yurgan narsa shu biz o'limdan qochamiz hammamiz bu narsa kimga xitob bo'lyapti ruhga xitob bo'lyapti ya'ni umuman bashariyatni ruhiga xitob bo'lyapti mo'min bo'lsin kofir bo'lsin bu o'limdan qochadi hamma o'limdan hamma qo'rqadi o'lgisi kelmaydi hech kimni kasal bo'lsa ham har qancha xorlikda bo'lsa ham yashasam deydi inson lekin qochib qutulib bo'lmaydi bizdan oldingi odamlar qayerga ketdi qancha yaqin yaqindagiam qancha qancha oramizda har lahzada ko'rasiz odam o'libdi palonchi o'libdi pistonchi o'libdi ichimizdan shu terib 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 olib ketyapti u bir kun bizni ham olib ketadi sen qochib yurgan narsang shu ba'zi mufassillar mo nafiya ya'ni zalika makunta degani sen bundan qocholmaydigan narsa degani bu ham haq ya'ni inson qocholmaydi o'limdan qayerga qochib borasiz va nufihofizsuva surga puflanadi bir kuni ya'ni odam o'lib qabrga kirgandan keyin mahshargoh kuni boshlangan paytida nufifi sur so'rga isrofil alayhissalom ikkinchi marotaba puflaydi birinchi puflashi qiyomat qoyim bo'lishi bunda odamlar o'ladi tirik qolgan odamlar hamma kofirlar bo'ladi shirorul xalq yomon odamlar bo'ladi o'shalarni ustiga qiyomat qoyim bo'ladi ungacha mo'minlar hammasi o'lib ketgan bo'ladi buni qiyomat alomatlari darslarimizda aytgan edik buni ya'ni bir e, tutun chiqadida butun qalbida zarracha iymoni bor odamni o'ldiradi mo'min odamlar o'lgandan keyin keyin yana qanchadir vaqt yerda hayot bo'ladi faqat kofir fojirlar qoladi odamlar ana shu odamlarni ustiga qiyomat bo'ladi bu birinchi puflash undan keyin yana qancha olloh xohlagancha yerda shunday o'liklar holatda qoladi qiyomat vaqti bo'lganda alloh taolo buyuradi isrofil alayhissalom surga puflaganlarida har bitta odam yerdan ko'karib chiqadi xuddi o'simlik ko'karganday ko'karib mm -hmm. chiqadi va bu vaid kuni shu mana shu kundan keyin o'lim bo'lmaydi keyin ya'ni undan keyin odamlar qiyomat nasu hufatan uratan kunid odamlar yalang'och holatda yalangoyoq holatda yalang'och yalang oyoq g'o'rla va avrat joylari kesilmagan holatda xuddi onasidan qanday tug'ilgan bo'lsa o'sha holatda bo'ladi erkakyu ayol oysha onamiz aytgan ekanki ey rasululloh bu qanaqa ahvol erkakyu ayol shunday hamma baxshargohda bu to'da bo'lib bu, bunday turishi desalar ey oysha holat bundan ko'ra qattiqroq bo'ladi deganlar ya'ni odam o'zini erkak ayolligini boshqaga qarash bu yoqda tursin o'zini erkak ayolligi ham odamni esida chiqib ketadi ya'ni hammani holati men qanday najot topaman ekan bu kundan deb o'ylab qoladi va qiyomat kunida har bitta odamni bitta haydab keluvchi farishtasi bo'ladi va guvoh bilan birga keladi ba'zilar shahid deganda guvoh insonni o'zini a'zolari degan ba'zilar aytgan guvoh ham farishta degan ba'zilar guvoh degani ya'ni farishta o'zini a'zolaridan ko'ra ko'proq narsa ya'ni butun insonni <coughs> nomoyi amali guvohi bilan birga olib kelinadi degan ba'zi mufassirlar sayiq va shahid ikkolaisi ham farishta bo'ladi degan ya'ni shahid umumroq ya'ni hamma narsa bunda hammasiga dalil kelgan insonni a'zolari guvoh o'tadi o'qigan joylaringiz guvoh o'tadi butun koinotdagi har bir narsa insonga guvoh o'tadi va farishtalar guvoh o'tadi payg'ambarlar guvoh o'tadirasulullohni bu ummatga shahid shohid qilib keltiriladi men yetkazganman bularga hamma narsani aytganman deb rasululloh guvoh o'tadilar mana shu kunni oxirligidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ibn masudga aytgan ekanlark ey abnu masud menga qur'on o'qib bergin deganlar ibn masud aytdilarki ey rasululloh sizga qur'on nozil bo'lib turib men o'qiymanmi sizga deganda men de, birovdan eshitishni yaxshi ko'raman dedilar o'shanda niso surasini o'qidilar mana shu joyiga keldi har bir ummatdan biz ularga guvohlar olib kelsak va sizni ey rasululloh bu ummatni qarshisiga guvoh qilib olib kelsak qanday bo'ladi de deganda de, rasululloh bo'ldi to'xta dedilar de, qarasam ko'zlarida yosh oqyapti ekan degan ya'ni, yani guvoh deganda de, bu umumiy bu rasululloh guvohlar insonni a'zolari guvoh odamlar bir biriga guvoh va qiyomat kunida har bir odam ana shunday uni olib keluvchi farishtasi bo'ladi va guvohlar bilan birga olib kelinadi shu orada bir, bir voqea meni esimga tushib ketdi misrdan talabalarni xitoy kelib olib ketdi yaqinda xitoy davlatiga misrda o'qiydigan talabalarni ushlab olib ketdi misr hukumati ushlab berdi ularni jo'natib yubordi o'shalarni olib ketishga har bitta talaba uchun ikkitadan milisiya kelgan ikkita qo'lidan nima o'tkazilgan samolyotni o'rindig'ida o'rtada o'tiribdi ikki tomonda ikkita polis o'tiribdi bitta odam uchun ikkitadan odam kelgan samolyotda ana shunaqa qilib olib ketdi samolyotda odamlar ya'ni bu bu dunyoda shunchalik ularni qilayotgan ishlari bu hech narsa emas bu dunyoniki juda bo'lsa o'ldiradi ular u ham olloh xohlasa umri bitgan bo'lsa o'ldiradi bo'lmasa olmaydi lekin haqiqiy olib kelish qiyomat kunida bo'ladi har bitta nafs kullu nafsin har bitta nafs saiq va shahid uni bitta yetalab olib keluvchi farishta bo'ladi va yonida guvoh bo'lgan farishtasi bo'ladi ikkita farishta odamni olib keladi qiyomat kunida ya'ni odam hech yerga qochib qutulolmaydi bir chekkada qolib ketolmaydi bir daraxt orqasida devorni orqasida bir tepalikni orqasida bir joyda hech joyda inson qolib ketaolmaydi har bitta odamga alohida alohida hisob kitob bor birorta odam hech yerga qochib ketolmaydi alloh taolo bu g'ofil bo'lgan nafsga xitob qilib aytyaptiki sen mana shu narsalardan g'ofil eding hech o'ylamasding haqiqatda birodarlar hozirgi kunda biz juda ham g'aflat zamonda yashayapmiz g'aflatga g'aflat qo'shgan narsa bu telefonlar bo'ldi qo'lida telefon mana shu telefon g'aflatda na darsga quloq soladi buning uchun na bir narsaga birov bilan suhbat na bir suhbatdan foyda olasiz birovni nasihatini qabul qilish bor g'ofil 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 bo'lib qoldi odam faqat telefon telefon, telefon bilan uxlab qoladi turgandan telefonga qaraydi ichidagi narsalar undan u kelgan bundan bu kelgan buyog'ida qayeqdagi bo'lmag'ur narsalar ya'ni bizni hayotimiz bilan bizni aqlimiz bilan kimlardir o'ynayapti u narsani mashg'ul qilib hammamizni qo'limizga olib kelib berib butun hamma narsani ochiq qilib qo'yib turib odamlarni mana shu narsa bilan ummatni yoshlarini mashg'ul qilyapti buni agar bilsangiz yahudlar bolasini bunday qilib tarbiya qilmayapti biz ulardan ta'lim olmaymiz biz ulardan ibratlanmaymiz lekin nahotki manash mana shu narsadan biz hozir shunchalik bo'lib qoldik yahudlar bolalarini qiz o'g'illarini yani qo'shmay mana nyu yorkda yashaydigan odamlar aytyapti yahudlar bolalarini qiz o'g'illarini alohida alohida o'qitar ekan o'zlarini ta'limi bor telefon bermaydi qo'liga deydi bolalariga lekin butun dunyoni boshqaruvi shularni qo'lida mana bu nimadan mana ko'ryapsizmi ular foyda zararni bilib o'sha narsaga egallab oldi hamma narsani o'zlarini egallab olgan lekin bizni musulmonlar bo'lsa tug'ilgandan qo'liga telefon tutmayapmizmi olti yoshli bola hali qo'liga va desa telefon ochib qo'yiladi jim bo'lsin shu deb ana bu oqibatida ko'zni nuri ketyapti aql nimasi bo'ladi bolalar shu autizm kasalligi nima bo'ldi butun hayotdan autga ketdi bu tamom o'sha telefon bilan bo'lib qoldi sen mana bu narsalardan g'aflatda eding farishtalarni borligidan o'limdan qiyomat kuniga to'planishdan bu narsalardan g'aflatda eding seni oldingdan pardangni ochdik vayhai seni ko'zing bugun o'tkir bo'ldi mana ya'ni aniq ko'rib o'tiribsan farishtalarni aniq ko'ryapti tasavvur qiling maqsargohda turibsiz jannat do'zax ko'rsatilyapti farishtalar saf saf bo'lib turibdi odamlar olib kelinyapti maqsargohga tep tekis yer qilingan hamma joy ya'ni butun odamlar sig'adigan bitta maydonni ko'radigan bitta maydon ana shu joyda farishtalar bitta bitta odamlarni olib kelyapti ya'ni biz bu narsada g'aflatda qolingan narsalar inson o'sha kuni buni ko'zi bilan ochib ko'radi mana bu narsa ya'ni qorinuhu insonni qorini aytadiki qorindan maqsad inson bilan birga berkitilingan yo farishtasi yoki shaytoni qorin ya'ni bu meni oldimdagi narsa atid degani hodir degani mana oldimda bu narsa hammasi ko'zimga ko'rindi alloh taolo buyuradiki alqiya fi kulla kaffarin jahannamga har bir sarkash bo'lgan kofirni jahannamga uloqtir deydi al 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 alqiya degani alqi alqi degan fe'lni ikkitasini bitta qilib arablarda ishlatish uslubi bor tasniya qilib ishlatish ya'ni uloqtir uloqtir degan narsani ikkita qilib aytiladi alqiya al degani alqi alqi degani ya'ni otvor degani masalan o'zbek tilida ham bor bu narsani tashla tasha deysizku bu narsani tashla tasha deganda ikki marta aytiladi ta'kid uchun o'sha ikki martani o'rniga alqiya qilib turib alif bilan tasniya qilinadi bu ma'nosi tasha uloqtir degani yoki bo'lmasa ba'zi mufassillar aytganki alqiyani foili alqiyadagi alif zamir ikkita farishtaga boradi haligi olib kelgan saiq bilan shahid odamni -da, olib kelgan haligi hal farishtalarga aytadiki uni har bir kofir bo'lgan anit bo'lgan sarkash bo'lgan bu kofirni do'zaxga uloqtiringlar deydi bu kofirni xulqi qanaqa edi bu jahannamga uloqtiriladigan kofirni xulqi birinchidan kofir kofir ham bo'lib ham kaffar siyg'a mubolag'ada o'ta nonko'r o'ta sarkash anit degani sarkash yurmaydi bir narsani gapirsangiz tan olmaydi bahslashsangiz bahsda bir tan bermaydi sarkash yaxshilikni qabul qilmaydigan murib va yaxshilikni man qiladigan hech bir tomondan yaxshilikka yurmaydi na bir zakot beradi na bir ehson qiladi na bir yaxshiligini beradi na bir so'zida bir yaxshiligini beradi birovga sal bir joydan foydasi tegib qolganligini bilsa shartta yopib qo'yadi birov uni wi fidan foydalanayotganligini bilib qolsa shartta quflab qo'yadi bunga hech zarari yo'q bo'lmasa ya'ni manna yaxshilikni man qiluvchi biror bir joydan bir foydam tegib qolmasin deydi bir sveti agar bir joyga tushib turgan bo'lsa kimdir o'sha svetdan kelib foydalanib bir narsa yozib turganligini ko'rsa chikitkirib o'chirib qo'yadi manna ya'ni yaxshilikni man qiladigan bu kofir sarkash bo'lgan odam yaxshilikni man qiluvchi xulqi bo'lar ekan mo'min odam tamoman buni teskarisi bo'lishi kerak ya'ni yaxshilikni qayerda bo'lsa mo'min odam qiladi nima ya bo'lsa yaxshilik qilib ketaveradi oldidan bir odam qiynalgan odam bo'lsa yukini ko'tarib qo'yadi musulmonlarga nima zarar bermasin deb yo'ldan ozorni olib qo'yadi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu haqda qancha ko'rsatmalar berganlar hattoki kimki nimasi bo'lsa ortiqcha suvi bo'lsa man qilmasin ortiqcha nima bo'lsa olovi bo'lsa man qilmasin bu narsalar mumkin emas bo'lgan narsalar ya'ni ortiqcha suvini ortiqcha olovini man qilmaslik kerak birov kelib turib sizdan olovingnan olib turay desa yo'q demang haligi kofir bo'lsa o'shani bermaydi manna ill ya'ni yaxshilikni man qiladigan bo'ladi hech bir tomondan bu narsa birovga manfaat bo'lsin demaydi buni zarbul masali hozirgi kunda yahudlar juda ko'p misollar eshitganmiz ularni yaxshilikni man qiluvchi ekanligiga bo'lmasa unga zarari yo'q u shundoqham bo'lib turgan narsa edi shundan kimdir foydalanayotganligini bilib qolsa o'shani nima qiladi yaxshilikni <yakşıydı> man qiladi undan tashqari mo'tadin faqatgina birovdan yaxshilikni man qiluvchi emas birovga tajovuzkor birovni narsasini tortib oladigan yonidagi odamga xalaqit berib o'tiradigan odamlarga zarar beradigan odam mo'tadin murib va oxiratdan shubhadagi shakdagi odam oxiratga ishonmaydi ana yani bu ya'ni bu sifatlar hammasi kofir bo'lgan jahannamga uloqtiriladigan odam sifatlari

mubtado bilan xabarni o'rtasiga fo kirishi mubtadoda shart ma'nosini o'z ichiga olgan tadmin deyiladi bu ya'ni mubtadoda shart ma'nosi bor u olloh bilan boshqa ilohga iloh ibodat qildimi demak uni do'zaxga uloqtiringlar degani ya'ni mubtadoni o'zida shart ma'nosi bor ollohdan boshqa mabudga iloh nima qilgan sig'ingan bu odam qarang qancha sifatlari bor bo'lgan odam birinchidan eng oxiri eng katta yomonini aytyapti alladi jalaohi ilahan ahir va buni o'rtasida qancha sifatlari bor yaxshilikni man qiladigan birovni narsasini tortib <laughs> oladigan zo'ravon <laughs> u shakka shakda yurgan odam ishonmaydi oxiratga ishonmaydi ertaga savol javob borligiga <laughs> ishonmaydi yana shu o'rinda bitta narsaga men tanbeh berib o'tmoqchiman buni ko'p aytamiz hozirgi kundagi hozirgi bizni ahvolimizda biz oxirat hayotini bir birimizga eslatishga juda ehtiyojimiz katta biz mana shu o'ris tuzumidagi shu sovet tuzumida yashadik dahriylik tuzumida yashadik maktablardagi o'sha darvinizm ta'limoti mana bu narsa gapirilaverib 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 biz alhamdulillah o'rislashmadik nasoralashmadik musulmon bo'lib qoldik dedik jumladan shunday lekin tafsilan odamlarni ichiga kirib qarasangiz aksar odamlarda kim ko'rib ketibdi degan tushuncha paydo bo'lib bo'lgan ekan vaholanki o'sha ba'zi odamlar namoz o'qiydi namoz o'qigan joyida kim ko'rib ketidi deydi bu narsa juda og'ir narsa bu kim ko'rib ketdi deydigan narsa bu oxiratga kofir bo'ldi degani bu odam buni namozi ham u qabul bo'lmaydi ro'zasi ham qabul bo'lmaydi ehsoni ham qabul bo'lmaydi bu juda og'ir narsa ana shu kim ko'rib ketdi deydigan narsa og'ir narsa bu yaqinda bir ayol kishi mendan bir fatvo so'radi erim bilan yashasam bo'laimi yo'qmi erim namoz o'qimaydi dedi namoz o'qimagan odamda ixtirof bor fuqarolar aksar jumhur fuqarolar uni kofir emas fosiq degan biz o'sha bilan fatvo beramiz kofir deganlar ham bor unga men qancha javrabman men unga namoz o'qimagan odam haqida gapirib keyin aytdiki u tirikchiligimiz aroqdan o'tadi dedi aroq magazini bor dedi aroq sotib dedi o'shani foydasiga yashaymiz endi halol joyi bordir udir budir uning uchun yana qancha javradim men itoat qilish kerak oila buzilmasin shuncha bolang bor ekan ishonsangiz o'n besh yigirma minutdan keyin aytyaptiki u oxiratga ham ishonmaydi bu hammasi yolg'on deb aytadida deydi a shuni aytmaysizmi boshidan boshlab shuni aytmaysizmi o'zi mana namoz o'qimaydigani u aroq sotishi u hech narsa bo'lmay qolyapti buni oxiratga ishonmay bu odam a unaqa odam bilan bu nikoh buyurmaydi unaqa odam bilan muslima ayol u bilan yashashi ya'ni nima demoqchiman o'sha savolni so'rayotgan muslima ayolni o'zi uchun ham uni kim ko'rib kelibdi deydigan narsasi nechinchidir o'rinda turibdi gap shunda haligi o'zi aslida birinchi aytilayotgan narsada bu buni oxiri kim ko'rib kelibdi yog'ini o'zi kim biladi endi hamma gapiryapti ishqilib degan odam bu murib ya'ni shubhadagi odam yoki munkir bu kofir kaf, odam degani bu bu odam namoz o'qisa ham hajga borib kelsa ham qancha yaxshiliklar qilsa ham kim ko'rib kelibdi deydigan de, odam mo'min odam bo'lmaydi bu odam ana shu narsaga biz e'tibor qaratishimiz kerak ekan qarindoshlarimiz o'zimizni nimalarda bu narsada uzoq zamonlardir mana shu ustimizdagi o'sha tuzum o'zini ta'sirini qilmay qo'ymabdi kim ko'rib ketdi deydigan narsa odamlarda ko'pida bor ekan ana bu narsa juda ham yomon dard bu bu bilan qiyomat kuniga borganda ular uchun mezon qo'yilmaydi ular uchun yaxshiliklar qabul qilinmaydi ba'zi salaf solihiylardan ba'zilarini gapi bor al basiiydan deyiladi ming yillab do'zaxda kuyib kuyib keyin bir kuni gunohlari qolmagandan keyin jannatga chiqariladigan mo'min haqida gapirilganda qaniydi o'sha odam men bo'lsam degan jannatga kirsam bo'ldi degan necha yillardir kuysam ham mayli jannatga kirar kirarkanmanku baribir ham umid bo'ladi lekin kofir odam kim ko'rib kelibdi deydigan odam jannatga kirmaydi bu odam bu abadal abidin umuman jannatga kirmaydi do'zaxda kuygani kuygan dedi alloh taolo ularga qiyomat kuni tarozi qo'yilmaydi mana bu oyatda fabasarukal hadid oyatini tavsirida seni ko'zing o'tkir degani ba'zi ulamolar aytgan ekanki qiyomat kuni olib kelinganda ikkita ko'zing tarozini pallasiga qarab turadi tarozini qaysi pallasi og'ir bo'lar ekan deb bitta zarracha bo'lsa ham yaxshilik kelib tushishini umid qilib o'tirasiz shu tarozi mana shunday bo'lib turgan paytda hasanotingiz og'ir bo'ladimi sayyootingiz og'ir bo'ladi agar sayyoatingiz og'ir bo'lsa ketdigiz hasanotingiz og'ir bo'lsa nojot topdingiz ana shu paytda odam qaniydi shu hasanotim og'ir bo'lsa deb o'sha kundagi tarozini og'ir qilish fursati hozir bizda bor bittoqa hadisini eslang bittaqa hadisda mana bir odamni olib kelib taroziga qo'yib narsalarni hasanotlarini qo'yib sayyootlarni qo'yganda sayyootlar og'ir bo'lib ketar ekan tog'day tog'day katta katta sayyootlarni olib kelinar ekan hasanotlarini olib kelganda hech nima bo'lmay qolar ekan taroziga shunday bir tomoniga qo'yganda sayyootlar ya'ni yomonliklari og'ir bo'lib ketadi sahiy hadisda kelgan bu keyin aytilar ekanki bu bandani yaxshiligi bormi boshqa deganda yani, farishtalar de yo'q hech nimasi qolmadi hamma yaxshiligini olib kelib qo'ydik alloh taolo aytar ekanki bizni huzurimizda bitta yaxshiligi bor buni olib qo'yganmiz biz deb bitta betaq olib kelinar ekan bitta betoqa degani bittagina kart hozirgi id kart borku shunga o'xshagan id kartga o'xshagan bir betoqa degani shu arab tilida bitta kartga o'xshagan narsa kichkinagina o'shanga la ilaha illalloh kalimasi yozilgan bo'larekan bu banda hayotligida xolis qalbi bilan la ilaha illalloh degan o'sha yozilgan olloh taolo o'zi olib qo'ygan ekan buni ana shu tarozini olib kelganda bu banda pisandga ham ilmakan ya'ni bu umid ham qilmay ekanda nima bo'lar ekan bitta kalima shuncha sayootlarni oldiga deganda taroziga shundoq qo'yganda tarozi bosib ketaekan la illaha illalloh kalimasini hech narsa bosolmaydi a o'sha kalimani nechi marta aytish hozir bizga imkoniyatimiz bor agar o'lsak bu ketdi de bu degani agar odam o'lsa uni amali tugaydi butun nomay amal narsalar daftari yopiladi ana shu fursat bor ekanmi biz yaxshilikni qilib qolishimiz kerak ammo kofir odamga mezon qo'yilmaydi ularga qiyomat kuni biz vazn tarozi qo'ymaymiz o'sha jahannamni haligi mahshargohni maydonidan ushlab do'zaxga uloqtirib uloqtirib otyuboriladigan odamlar bo'ladi hali u sirot ko'prigiga ham yetib bormaydi o'sha nimani ustidan jahannam maydoni mahshar maydonini o'zidan jahannamga ushlab uloqtirib uloqtirib yuoriladigan odamlar bo'ladi alloh asrasin bu kunlarni biz o'ylab ko'radigan bo'lsak hammamizni oldimizda bor bo'lgan narsa hammamizni oldimizga bir kun farishta keladi o'lim farishtasini ko'rasiz bilan ko'ra o'sha paytda farishtalar odamga ko'rsatilar ekan shuning uchun o'lgan odamni haligi ruhiga ko'zi qarab qolar ekan rasululloh aytganlarki ko'z ruhga qarab qoladi degan odamdan ruh chiqqanda farishta ruhni shundoq sug'urib olgan paytda odamni ko'zi rui o'zini ruhiga o'zi orqasidan qarab qoladi o'sha uchun ko'zi ochilib qolar ekan mana bu narsa hammamizni boshimizda bor bo'lgan narsa shu yerda bir ma'no uh, nima bo'lar ekan shu yerda to'xtasak bo'lar ekan inshaalloh qolganini yana bitta dars bilan inshaalloh tugatar ekanmiz bu surani ko'rib turganimiz kabi ya'ni bu muborak oyatlarda suralarda biz uchun olloh subhanava taolo juda katta bir kerakli tarbiyani beradi makki suralar mana shu ma'nolar bilan to'la bu ma'nolar ya'ni oxiratga bo'lgan oxirat iymoniga uh, hayotiga bo'lgan iymon o'limga bo'lgan farishtalarga bo'lgan iymon bu narsa biz uchun xosatan hozirgi kunda biz uchun juda ham muhim narsalar bu o'zimiz mana shu narsani yaxshilab fikr qilaylik va boshqalarga ham bu narsani eslataylik inshaalloh ummatni binosi mana shu bilan bo'ladi mana bunday odamdan gunoh qilishni kutmaysiz agar bo'lib qolsa ham hayvoniy shahvat bilan odam gunoh qilib qo'yishi mumkin lekin tez o'ziga ke keladi odam hech qachon bu e'tiqoddagi odam gunohda davom etib yurmaydi to'g'ri biz farishta emasmiz gunoh qilib qo'yishimiz mumkin farishta emasmiz hech qaysimiz lekin biz shayton ham emasmiz gunoh qilgandan keyin bu iymondagi odam tezlik bilan o'ziga keladi farishtalar <laughs> hamma narsani yozyapti degan odam o'sha narsaga qarab ish qiladi alloh taolo hammamizni iymonimizni salomat qilsin rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlarida sahobalarni yo'llarida yashab o'tishlikni alloh taolo o'zi nasib qilsin bu hayotdan shahid bo'lib o'tishlikni alloh taolo hammamizga nasib qilsin la ilaha illalloh kalimasida o'tishlikni nasib qilsin ferdavut jannatlarida nabiyillar صدق الله <سؤال> شهداء وصالحين الله بلان حمام بزن اللهم آمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين